Nima uchun Fransiya prezidenti xizmat samolyotiga o'z rafiqasi va o'z nabirasini bir marotaba, bor yo'g'i bir marotaba o'tkazgani uchun Fransiya xalqi uni prezidentlik lavozimidan olib tashlash kerak-u? Nima uchun Shavkat Mirziyoyev Vladimir Putin kabi undan ham dahshatliroq qilib xorijdan olayotgan xalqning qarzi hisobiga olayotgan kreditlari hisobidan shavvat soydan milliardlarga o'zi va oilasining huzur halovatini o'ylab saroy qasr qad ko'tarsa aholi jim turish kerak va nima uchun yana farz va nima uchun yana Shavkat Mirziyoyev hech narsa ko'rmagandek prezidentlik postida o'tirish kerak. Eng avvalo Shavkat Mirziyoyev o'zi va oilasi uchun barpo qilgan, milliardlarga barpo qilgan bu Shavvotsoydagi bu qasrni qaysi mablag'lari evaziga qurgani haqida O'zbekiston xalqiga hisobot berish kerak. Shavkat Mirziyoyev ketmon chopdimi? Shavkat Mirziyoyev biznes qildimi? Shavkat Mirziyoyev yoki uning oila a'zolari ipak qurt boqdimi? Qulupnay yetishtirdimi? Sabzavot, sholi, g'alla, yoxud qovun tarvuz yetkizdimi? Bu milliardlagan mablag'larni, ya'ni Shavvot soyida o'zi va oilasiga milliardlarga qasr ko'tarish uchun Mirziyoyev milliardlarni qayerdan oldi? O qachonki xalqqa mazkur Shavvot soyidagi qasrni qaysi mablag'i evaziga qurgani haqida hisobot beradi. Ana shundan keyingina u o'zining prezidentlik kursida o'tirishga haqli. Agarda mabodo halol mehnatlari evaziga, peshona teri evaziga mana shu Shavvot soyidagi qasrni qurganini isbotlay olsa albatta. Bizga va sizga ma'lum, internetlarda keyingi paytlarda uyushtirilgan ssenariy asosida Mirziyoyevning go'yo bu qasrni o'z bo'ynidan soqit qilish maqsadida uyushtirilgan soxta jurnalistlar konferensiyasida jurnalistlarga qarata Shavkat Mirziyoyev yolg'on gapirdi. Bu qasr dedi. Bu qasr O'zbekiston temir yo'llari aksionerlik jamiyatiga qarashli dedi. Vaholanki temir yo'llar aksionerlik jamiyati moliyaviy jihatdan keti bilan o'tirib qolganligi bugungi kunda 70 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan odamlarga oynadik ayon. Agarda O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati xohlagan taqdirda ham milliardlarga bundayin qiyomatli qasrni qat ko'tara olmagan bo'lardi. Yolg'onam yibi bilan aldagani bola yaxshi deydi. Endi Mirziyoyevni shunchaki aldab qo'yishi uchun ahmog'i yo'q. Eng avvalo mana shu qasr qaysi pul evaziga, Mirziyoyevning qaysi peshona teri evaziga kelgan mablag'idan qurilganligini hisobotini bersin. Bu birinchidan. Ikkinchidan, Shavkat Mirziyoyev milliardlagan qarzlarni ko'paytirib yubordi xalqaro banklardan. Eng yomoni, bu kreditlar hech biri xalqning manfaati uchun maqsadli sarflangan emas. Bu o'zingizga ham ayon. Mana shu mablag'lar Mirziyoyev boshchiligidagi hukumat tepasida turgan bir xavuch bezorilar va jinoyatchilardan, korrupsionerlardan iborat bo'lgan hukumat odamlarini cho'ntagiga kirdi. Ular orqali
mana shu xorijiy kreditlar hisobiga bu jinoiy hukumat tepasida o'tirgan bu jinoiy to'da xorijdan yana o'zlariga villalar xarid qildi. Xususiy mashinalar, uy-joylar sopsiz boyligi bisot orttirdi. O'zbekistonliklar axir xorijdan olayotgan bu olingan bu milliardlab qarzlarni ertaga siz, biz, hali bizning tug'ilmagan nabiramiz to'laydi. Hali bizning dunyoga kelmagan bolamizning bolasini bolasi ham bo'ynigacha qarz bilan tug'ilmoqda. Bu degani bizki biz, hatto bizning avlodlarimiz ham yemagan somsasiga pul to'laydi kelajakda. Nima uchun? Mana shu Mirziyoyev kabi badnafslarning badnafsligi uchun. Shuning uchun ham ogoh bo'ling. Shuning uchun ham haqqimizni talab qilishni bilishimiz kerak. Men bugun sizga mana shular haqida aytmoqchi edim.